Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Alisher Gagra kanaldan Kamina Alisher. Aziz do'stlar, bugungi videoyimiz mana shu telefonda ustiga ultrafioletovi zashitni stiklo qoplash bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa telefonlar borki, Samsung именно mana shu ekrani izdognuti, ya'ni unda qayrilgan holatda bo'ladi. O'shalarga spetsialni stiklolar bor, qayrilgan, o'shani qanday qilib ultrafioletovi kleyda yopishtirish. Ya'ni ultrafioletovi kleyning foydasini ham aytaman. Mana shu ekraningizda chiziqchalar, mayda chiziqlar, mana shu ekranda ko'rib turganingizdek, mana shu chiziqchalar, mana shunaqalar paydo bo'lsa, mana shular hammasi bor-ku, kak mana shu kley bilan yopilib ketib, ustidan yangi ekran, yangi oyna tushadi. I ultrafioletovi zashitni stiklo bu kak o'zini radnoy oynasiday bo'lib tushadi. Mana shu videorolikni oxirigacha kuzating va men sizlarga doskanalni qanday yopishtirish, qanday akkuratni qilib mana shu kleyda yopishtirish va qayerdan zakaz qilishlarini opisaniyaga qoldiraman. Xullas, bizga kerakli bo'lgan narsalarni aytib o'taman. Samy glavni mana shu joyingizda kley juda ham suyuq bo'ladi. Suyuq bo'lganligi sababli tagidan salfetka qo'yasiz. Salfetka tez mana yutib ketadigan salfetka, одноразовый salfetkadan qo'yasiz. Va bizga izolenta kerak bo'ladi. Mana shu teshiklarni putash uchun. Endi biz izolenta topolmaganimiz uchun mana bunaqa skotch topdik. Yoki skotch, yoki bo'lmasa bumajni skotch, bumajni skotch ham juda ham yaxshi. Yoki bo'lmasa oddiy izolenta ham bo'laveradi. Endi biz bundan foydalanamiz. Bunga qaraganda izolenta ya bumajni skotch yaxshi edi. Afsuski topolmaganimizdan keyin endi mana shu skotch ham bizga bo'ladi. Bizga kerakli narsa qaychi kerak bo'ladi va AliExpressdan zakaz qilgan narsam mana zakaz qilgan narsam mana bu kley, bu kleydi. Shunday ochiladi, mana bu yer qirqiladi, qirqib turib, keyin mana bu vozduh mana orqasida anova nimasi bor, buralar degan nimasi bor, buni ochsak vozduh kiradi va unday quyiladi. Bu kley juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Keyin bizga narsa jo'natgan mana bu ultrafioletovi luch. Kleyni surtib bo'lgandan keyin bu bilan mana shunday qilib yoqib, mana bu yerdan Type-C yoki micro USB ulanadigan kabel bor, shu kabelni ulab turib, shunday qilib turib qotiriladi, kley qotirish uchun. Bizga yana kelgan narsa. Так, mana bu hozir ochib ko'ramiz. Так. Mana bizga kelgan narsa, mana bunaqa spirtovый tryapka kelgan. Bu juda ham kamlik qiladi. Shu kamlik qiladi. Endi shuning uchun biz yana oddiy tryapka ham i mana bu spirt ham olib qo'yganmiz. Shu spirt bilan foydalanib buni ekranni yaxshilab artish uchun, tozalab artish uchun va bizga mana bunaqa naklekalar. Bu boyagi tushgan changlarni tortib olish uchun. Bu bizga juda ham zarur. Kleyni oqib ketganligi atroflariga oqqanda mana shu bumajni salfetka juda ham kerak bo'ladi. Shuni akkuratni bunday artib chiqish uchun bundan obязательно kerak. Va bizning mana shu zashitni stiklomiz, mana shu zashitni stiklomiz. Hozir mana ko'rsataman. Mana bu qayrilgan, yonboshlariga o'tgan mana shu stikloni akkuratni qilib yopishtiramiz. Videomizni oxirigacha kuzatib ko'rsangiz, o'zingizga ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Chunki bunaqa qimmat telefonlarda iloji boricha ekranni asrashimiz kerak, zashitni stiklo obязательно kley qilishimiz kerak. Bu telefonimiz Samsung Galaxy S10 Plus, mana orqasi. Ekranni ko'rdilaringiz, qanday qirilib yotibdi. Bu, короче, faqat oddiy prozrachniy geliy chiqib kiydirib qo'yganman, ekran shunday ochiq holatda yurgan edi. Endi hozir zashitni stiklonni kleylab bo'lganimizdan keyin ahvolini ko'rasizlar, qanday mana shu ustdagi qirilgan, pirilganlar qanday yo'qib ketganini o'zlaringiz ko'rasizlar. Xullas do'stlar, boshladik mana shu akkuratni qilib, xudo xolasa boshlaymiz. Так, mana do'stlar, sekingina bu zashitni stiklonni sal chekkaroq qo'yib qo'yamiz. Bizga bu qog'oz kerak emas. Buni bularni qo'yib qo'yamiz. Пока.
Hozir birinchi o'chirda qilinadigan narsa telefonni o'chirishimiz kerak. Sababi именно клей qilayotgan vaqtingizda birov telefon qilib qolsa yoki ustiga zaštitni stiklon shunday tashlagan vaqtingizda birov telefon qilib qolsa, u sizni minusingiz bo'ladi, уже stiklodan ayrilib qolasiz. Ya'ni stiklodan ayrilib qolishingizni bilmadim-u, lekin aniq qishiq kleylanib qoladi yo bo'lmasa siljib ketadi yo ichiga pufakcha hosil bo'lib qolishi mumkin. Shundan bartaraf qilish uchun birinchi navbatda telefoningizni o'chirasiz. Выключить телефон. Eng tinchi, sizga hech kim telefon ham qilmaydi i bemalol qo'rqmay ishlayverasiz. Так, mana telefonimiz o'chdi, vibratsiya berdi. Endi atrofdagi bularni kleylab olamiz. Teshiklarni hammasini yopish kerak. Shitni stiklonni bir tekshirib ko'ramiz qo'yib joyiga. Chunki mana bu nimani ustiga tushib qolmasligi kerakda. Kolonkani joyiga ustiga tushib qolmasligi kerak bo'ladi. Так, buni ставайлаб qo'yib qo'yamiz. Endi hamma joyini kleyladik. Yana bir tekshirib olamiz. Kleyladik. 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 Bo'ldi. Endi ekranda yaxshilab artamiz. Так. Mana o'zi jo'natgan salfetkasi. Uchun mana shunday qilib mana tayyor bo'ldi. Endi mana ustidagi naklekasini olamizda. Mana shu holatda hech qanday bosish shart emas. O'z holatida tekislab ko'rib shunday tashlaysizlar bo'ldi. Qani Bismillahirrohmanirrohim. Tamiz. Hamma joyiga bir tekis
borishini kutamiz. O'rtada pufakcha qolib ketdi. Так, mana do'stlar, pufakchalar ham chiqib ketdi. Bizda boshidagi xatoimiz, shu qo'yayotgan vaqtimizda birdan tashab yubordim-da, qo'limdan tushib ketdi qisqasi. O'sha tushib ketganda pufakchalar bilan tushib qoldi. Sekin qo'yganda o'zi boyagi mana shu stikloni bir boshiga yetib, tegib, keyin boshqanda bez pufakcha o'zi shunday yopishgan bo'lardi. Boyagi kleyning o'zi shunday atrofiga taqilardi-da, anoqlardi. Biz endi hozir mana uni yo'nalishi bilan nima qildik? Chiqardik. Mana nima bo'lsa ham ehtiyot qilib saqlab qolishga harakat qildik. Endi sekingina buni atrofini artib chiqamiz. Kleyini. Mana mana kleyimiz pasti qotyapti. Hozir ultrafioletli luch bilan bir yurgizib chiqamiz. Mana bizda ultrafioletli luchimiz mana shu holatda bo'ladi. Mana shu bilan to'shni qancha qo'yilishi aytilmagan. Qancha yurgizishligi. Qotishini kutib turamiz endi mana shu yerga. Hozirroq hava kirib qolyapti. Boya kleyni ko'pini bu yoqqa orqaga chiqarib tashadik-ku, o'shaning uchun kley qoshtida berdim. Hammasi chotki bo'ldi. Yopishdi sal boshida pufakcha qosil bo'lib qolgani bizga minus bo'ldi-da. Lekin to'g'rilab yubordik. Tak. Hozir buni oxirigacha qilmaymiz. Spirt bilan bir artib chiqishimiz kerak. Tozalab chiqishimiz kerak. Bo'lmasa kley qotib qoladi-da. Hozir mana shu polni aylantirib kley qotib qolmasdan turib kleyni atrofdagi kleylarni olib chiqishimiz kerak. Biz boyagi kleylagan nimalarimizni ochamiz. Mana uni almashtiramiz. Nam bo'lib ketdi bu. Başka koyamaz. (Gülüyor)